Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugungi ko'rishimiz Urganch shahrida zamonaviy tipda qurilgan yarim pana 2 qavatli hovli joyimiz sotuvga chiqdi. Lokatsiyasi Maxtumquli ko'chasi. Girishimiz hovlimiz, spalnyamiz. Ajoyibina spalyalar bilan chiroyli etib yutilgan ekan. Bu tomonimiz oshxonamiz. Oshxonamizda ham bashoratga yine uyimiz qizdiradi. Toplaymiz. Yumush xonamizni. Yumush xonamizdan sharoitlarga ega. Ikkinchi qavatda chiqadigan litsenziyamizni chiroyli o'tilgan. Chapda bir xona, o'ngda ikkita xona. Bu yerda spalnya joylashgan ekan. Spalyadan sharoitlarga ega. Bir ayollar zali. Esa erkeklar zali. 12 adam stolimiz bor. Narxini ekranlarda yozib qo'ying. Lokatsiya Aeroport. Sağ olun.